Markaziy Osiyoda ilk marotaba 22-28 noyabr kunlari Namangan shahridagi Pahlavon sport majmuasida Markaziy Osiyo voleybol assotsiatsiyasiga a'zo davlatlarning huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari o'rtasida Buyuk Ipak yo'li xalqaro voleybol musobaqasi o'tkaziladi. Bu kuch, jamoaviylik va sport ruhini birlashtirgan Markaziy Osiyodagi yangi sport an'anasi. Huquqni muhofaza qiluvchi organ vakillarini birlashtiruvchi bu turnir do'stlik, hamkorlik va sog'lom turmush tarzining timsoliga aylanadi. Namanganliklar, tayyorlaning, katta voleybol musobaqasi boshlanmoqda. Keling, birga o'yinlarni kuzatamiz va muxlislik qilamiz.